Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli obunachilari, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz Urganch shahrida 2 qavatli 100 kvadrat metr bo'lgan joyimizni ko'rib, tanishib o'tib ketamiz. Orientirimiz, aziz yurtdoshlar, Райцентр, Parnik tarafdan ketkazsangizlar ham bo'ladi. Bu tarafdan gaz yo'l заправка ning orqa tarafida Fez magazinni yonidan ketkazsangizlar ham bo'ladi. Chiroyli joyimiz. Uyimizni oldida bir 7-8 metr qizil chiziq bor, aziz yurtdoshlar, shunga keltirilgan, dokumentini 100% tayyor. Yurtingizning gaz, suv, свет idan umuman muammosi yo'q. Marshrutlarimizdan sal yurib chiqsangizlar, 13-marshrutlar o'tib turibdi. Sal beriroq o'tsangizlar, 28-marshrutlar ham bor. Gaz учётчик i, свет учётчик i, suv учётчик i, hamma narsasi o'tib, tayyor bo'lib turgan joyimiz. Girish eshiklarimiz yarma demir, chiroyli eshiklardan qo'yib qo'ydilar. Yurtdoshlar, fasadlar ham однотонный fonda qo'yib qo'ydilar. Joyimizni ko'rib, tanishib o'tib ketamiz. Bismillah. Girgandan dalanimiz, azizlar, girgandan dalanimiz ham katta. 3,5 metr, 3,30lar, 8 metr chiqadi uzunligi. Oyoq ham 100% taxta polkalanib turibdi. Devorlarimiz mo'sha bo'ylab qilingan. Ikkinchi etajga chiqish лестница larimiz taxta yog'ochdan qilinib turibdi. Azizlar, yurtganlarimizning registrlarimiz profildan chiroylatib qo'yibdilar. Girgandan chap tarafda раковина miz kafelar qilinib turibdi. Temir котёл dan ega и плюс насос ham qo'yib qo'yibdilar. Suv учётчик lar ham, hamma narsasi tayyor bo'lib turibdi. Dokument 100% tayyor, aziz yurtdoshlar. Narx ham chiroyli narxda. Ikki xonali kvartirani narxida, azizlar. Zo'r. Bog'chasi, maktabi yaqin, aziz yurtdoshlar. Liniyasi sal yurib chiqasizlar, marshrutlarimiz ham yurib turibdi. Лестница miz tagida Ariston uchun место lar qoldirilgan. Bu yerga agar kelishilsa, qo'yib ber desangizlar, qo'yib ham beriladi Aristonni. Bu tarafda oshxonamiz. Oshxonamizdan oyoq terak taxta pol qilinib turibdi, fartuklar qilingan, issiq, sovuq suv, kanalizatsiya montaj ishlari bitib turibdi yurtganlarimizning. Devorlarimiz ham mo'sha oboylar qilingan. Потолок larimiz berimiz plastik qilib falafallar qo'yilgan. Dalaniki, aziz yurtdoshlar, натяжной ham qilinib turibdi потолок i. Hech narsasidan muammosi yo'q. Shundan joy qidirib bilgan insonlarimizga taklif qilib qo'yamiz, azizlar. Berimiz санузел imiz, oyoq terak devorlari kafellar qilinib turibdi. Vannamiz, unitazimiz bor. И profildan registrlar ham tashlab ketilingan, почка lar ham bor, bog'ga qarab turibdi, azizlar. Bog' ham bor, azizlar. Bog'ga chiqish ishlarimiz. Ining, bog' ham chiroyli. Katta bog' qilingan, azizlar, ozgina qarash qilib olsangizlar, bog' ham chiroyli bog'. Ko'p odamlar 100 kvadratda bog' bo'lmaydi deydi, bor biznikida, azizlar. Taklif qilib qo'yamiz. Ikkinchi etajni ko'rib tanishib chiqamiz. Ikkinchi etajimiz ham chiqqandan, azizlar, mo'sha bo'ylab qilinib turibdi. Потолок imiz натяжной. Bir yon tarafında спальня, bir yon tarafında zalimiz bo'ladi. Bu ikkinchi etajimiz ham, azizlar, yurtdoshlarimizning oyoq terak taxta pol qilingan. Berimiz спальня miz mo'sha bo'ylab qilinib turibdi. Oq oynalarimiz bog'ga qaragan, profildan registrlarimiz bor yurtdoshlarimizning. Chiroyli qilib eshiklarimiz коричневый MDF eshiklardan qo'yib qo'ydilar. Bu tarafda to'g'rida zalimiz. Zalimiz ham размер i, azizlar, beram 3,30 6 metrlar bor. Zalimiz ham katta tushgan, mo'sha bo'ylab qilingan. Oq oynalarimiz ko'chaga qaragan, profildan registrlarimiz tashlab ketilgan yurtdoshlarimizning oyoq terak taxta pol aytib o'tib ketdik. Потолок larimiz ham chiroyli qilib qo'ydilar. Hech narsasidan muammosi yo'q, azizlar. Zo'r joyda joylashgan. Uzgaz yo'l tarafdan ketsangiz ham bo'ladi. Райцентр, Parnik ko'cha tarafdan ketsangiz ham bo'ladi. Toshkent orientiri Feyz magazinni yonidan ketkazsangizlar ham bo'ladi. 100 kvadrat metr ikki qavatli joyimizni ko'rib, tanishib chiqdik, azizlar. Narx ham zo'r narxda, narxi 380 million so'm, aziz yurtdoshlar. Gelib, yurib, qaytib, kelishib beradigan joyimiz, aziz yurtdoshlar. Bemalol ekranda nomerlarimizni qoldiramiz. Telefon qilib kelib ko'rishingiz mumkin. Joyimiz zo'r joy, azizlar. Narxi 380 million so'm. Kelishib, qaytib beriladigan narxda. Shoshilib qolamiz, срочный sotib chiqdi joyimiz. Hech narsasidan muammosi yo'q. Taklif qilib qo'yamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.